Sanga nima kerak? San mani o'g'limga qo'l ko'taribsanmi? Nima, shahar bedarvozami sanga? Sani o'g'ling birinchi пороть qildi. Tanimaydigan begona odamni haqorat qildi. Endi nima, adasini orqasiga bekinmoqchimi? San qayerdan bunaqa дерзкий chizilib qolding? O'g'lim uchun sani boru, ekib qo'yaman. E, man sani ekib qo'yaman o'g'lim uchun. San qayerdan buncha дух ing baland? Nima san? Задний beradi deb o'ylovdingmi? Fara, bu sanmisan? Biza nima, tanishmizmi? Ha, bu man-ku. Sher, Sher Farhadskiy. Ey, ебать! Sher o'zingmisan? Qalaysizlar? Yaxshimisan? Tinchmisan? Rahmat. Man sani o'lgan deb eshitgandim. E, tavba qildim, komada edim. Mana chiqdim. Sani o'g'lingmi? Ha, mani o'g'lim. Sher, xafa bo'lmagin-u, sani o'g'ling birinchi boshlabdi. Bilasan, man kichkimni tegmayman u. Agar hech narsa qilmagan bo'lsa. O'rtoq, sanga вообще сомнение yo'q. Давай по-старому hal qilamiz. Претензия yo'q, брат, давай.